maktabga 10 yil o'qiganman. Tojik sinfida o'qiganman. Undan keyin maktabdan tugatganimdan so'ng Samarqand davlat universitetiga tojik tili va adabiyot fakultetiga kirganman. 5 yil shu yerda ta'lim olganman. Endi shu taqozo nimasi bilan shu mahallaga, yana turmushga chiqqanman. O'zingiz o'qigan maktabda? O'zim o'qigan maktabga. Iroda Davroni va Samarqand tumanidagi 1050 o'quvchiga mo'ljallangan 39-o'rta maktabda tojik tili va adabiyoti fanidan dars beradi. O'zi o'qigan maktabda ustozlari yo'lini davom ettirayotgan pedagoglardan. Samarqand tumaniga tojik sinflar, tojik maktablar ko'p. Bisyor. Haligacha bor maktablar, xudoga shukr. Har yili ana shu Samarqand tumanidagi bitta sinflar ochilib kelyapti. Samarqand viloyatida jami 33 ta umumta'lim maktabida ta'lim tojik tilida olib boriladi. Xususan, Samarqand shahrining 2 ta, Samarqand tumanida 22 ta, Nurobod va Pastarxon tumanida 2 ta hamda Urgut tumanidagi 5 ta maktabning ta'lim tili tojik tili hisoblanadi. Viloyat bo'yicha jami 7465 nafar o'quvchi maktabda tojik tilida ta'lim olmoqda. Muyassar Mamajonova Farg'ona viloyatining Rishton tumanidagi Xurramobod qishlog'idan. Asosan tojiklar istiqomat qiluvchi mazkur qishloqda tumandagi yagona tojik tilli 29-sonli umumta'lim maktabi bor. Muyassar Mamajonova ham ta'lim dargohini tugatgach, tojik tili va adabiyoti o'qituvchisi sifatida o'zi o'qigan maktabga qaytib keldi. Biz bitirgan paytlarda hamma sinflar tojik edi. Tojik sinfni bitirib men Namangan viloyatida tojik guruhida o'qiganman. O'qishda 91-yil tugatib shu maktabga kelib faoliyatimni tojik tilida davom ettirganman. To hozirgacha shu 33 yil bo'lgan bo'lsa, faqat tojik sinflarga tojik tilida dars o'taman. Hozirda tojiklar farzandlarining o'z ona tilida savod chiqarishni istaydi. Shu sabab tojik sinflari ko'payib bormoqda, deydi rishtonlik pedagog. Boshqa tomondan tojik sinfida o'qiganlar poliglot, ya'ni ko'p tilni bilib chiqishini ta'kidlaydi. Maktabimizda hozirgacha 600 dan oshiq o'quvchi bo'lgan bo'lsa, shularning ichidan hozir 8 ta sinfimiz tojik sinflar, tojik tilida dars o'tiladi. Natijalar yaxshi, chunki millatimiz tojik, o'zimizda ona tilimiz tojik. O'shanga tojik sinflarda ham xuddiki o'zbek sinflaridagi darajalar bir xil, kerak bo'lsa oshig'i bilan. Faqat tojik sinflarda imkoniyatlar ham yaxshi. Masalan, biz tojik tilida, o'zbek tilida, rus tilida va ingliz tilida 4 ta tilda birgalashib, bir xil darajada olib ketyapmiz. Shuning uchun natijalar ham yaxshi. O'shalarni ko'rib ota-onalar yana bizga ariza berishyapti. Tojik sinfiga bolalarimizni qabul qiling deb, biz o'shalarni arizalari asosida yana bu yil ham bitta tojik guruh ochdik. Samarqandda ham farzandini qaysi tilga berishi ota-ona ixtiyorida. Bu hududda asosan o'sha tojik millatiga mansub fuqarolar yashaydi, aholi. Hamma tojiklar yashaymiz. Shu aytaylik, ota-onasi tojik bo'lgan, tojik millatiga mansub, lekin o'sha farzandi birinchi sinfdan o'zbek tilini tanlash holati ham bor-a? Albatta, ixtiyoriy. Ixtiyoriy maktab psixologimiz qabul paytida agar ular xohlasa, masalan, o'zbek sinfiga qo'yadi. Xohlamasa, masalan, tojik sinfiga xohladi. Ko'pincha ota-onalar ixtiyorida. Mana o'sha tojik tilidagi sinflar ko'payishi yoki o'zbek tilidagi sinflar ko'payishi, bu yerda rus tili ham bor dedingiz bu maktabda. Aytaylik, tojik tilidagi sinflar kamayib ketmayaptimi? Kamayib borgani yo'q, xudoga shukr. Har yili 20 dan ortiq o'quvchilar kelyapti. Ota-onalar o'z xohishi bilan olib kelib qo'yaptilar. Ikkala pedagogning aytishicha, maktab o'quvchilarining natijalari juda quvonarli. Ular orasida respublika fan olimpiadalari g'oliblari, mahalliy va xorijiy universitetlarga o'qishga kirayotganlar juda ko'p. Tojik sinfni bitirganlar hozirgacha respublikada ham, viloyatda ham birinchi o'rinlarda kiryapti o'qishga. Teng baravar shu o'zbek sinfni bitirganlar bilan teppa-teng, kerak bo'lsa ulardan ham yuqori ballarni olishyapti. Va yaxshi yakunlab kelib mana ishlayotganlar ham bor. Masalan, Polshada, Rossiyada,
Germaniyada shu o'quvchilarimiz hozir ishlayapti ham o'qishda davom ettirayotganlar ham bor. Shogirdlarim ko'p. Bular orasida adabiyotda mehri baland bitta shogirdim Mardonova Mehribon bo'ldi. O shogirdim ham bu yili Samarqand davlat universitetiga o'qishga kirdi, tojik tili va adabiyot faniga. Mana shu olimpiada yaqin bo'lgan paytda sharoit qilib berdi. Nega deganda kimdir kitoblar topib berdilar, menga bo'lmagan kitoblarni do'stlarim. Shuni mutolaa qilib, yaqin hamsoya maktablardan bir ikkita o'qituvchim keldi, do'stlarim. Bu ham meni bir yutug'im deb tan olaman. Nega deganda bu hammamizni yutug'imiz bo'ldi. Albatta men bundan xursand bo'laman. Men berilgan narsani hammasini shogirdim to'g'ri o'qib, menga yaxshi natija bera oldi. Masalan, 9-sinflarimiz to viloyatgacha boradi. 11-sinflarimiz respublikaga chiqadi. Sizda o'quvchilaringizga, mana Samarqand tumanidagi o'quvchilarga viloyat bosqichida raqobat bormi? Samarqand shahrida unchalik ko'p emas shekilli, to'g'rimi? Bu yerda ko'p. Asosan tumanda. Tumanda masalan, bilasizmi, Pastarg'omdan ham keladi, Nurobod tumanlaridan ham keladi, viloyatga ko'p keladi. Masalan, biz respublikaga borganimizda qariyb 40 nafar o'quvchi ishtirok etdi. Shular orasidan meni o'quvchim 89 ball bilan birinchi o'rinni oldi. O'zbekistonda maktab darsliklari bo'yicha turli o'zgarish va eksperimentlar sabab ayrim muammolar kuzatilayotgani hech kimga sir emas. Darsliklar muammosi ularda ham mavjudmi? Darsliklardan hozircha muammo yo'q. Har yili shu o'zbek sinflarga qanaqa darslik kelsa, shu darslik asosida o'zbek darsliklari asosida bizga o'sha kitobni aynan o'zini tarjima qilib respublikadan jo'natishadi. Tojik tili darsliklarini ta'minotida qandaydir muammolar yo'qmi? Muammo yo'q. Bilasizmi, masalan, mana o'zbek sinfiga qanday kitoblar yangi bo'lsa, tojik sinfiga ham shunaqa. Masalan, hozir 10-sinfimiz yangi kitob nashrdan chiqdi. 6-chi, 7-chi ana shunaqa kitoblarimiz yangi nashrdan chiqdi. Muammo yo'q, kutubxonachimiz faol. Nima deganda bizning rahbarimiz faol. Dildora Haydarovna hamma sharoitimizni qilib bergan. Faqat aytayaptilarki, men sizlardan natija kutaman. Mana bu sizlarga sharoit. Natijani ham ko'rsatdi. Natijani endi hammalaringiz ko'rsatishingiz kerak. Endi mana bu ID kabinetimiz. Kompyuterlarimiz bor. Tepada ham yana ikkita kompyuter xonamiz bor. O'zbekistonda o'qituvchi va shifokorlarning oylik maoshini oshirish masalasi ko'p muhokama qilinadi. Ularning maoshlarini $1000 ga yetkazish haqida minbarlardan chaqiriqlar yangrab turadi. Bu haqdagi savollarimizga iymanibgina javob bergan o'qituvchilar turli til sertifikatlariga ega pedagoglarning yaxshi maosh olayotganini ham ta'kidlashdi. 2,5 million, 3 millionga boryapti o'rtacha oyligimiz. Undan yuqorilari 10 million, 15 milliongacha bordi hozir. Davlat sertifikatlarini olganlarniki yuqori. Doim tilga olyapmiz-ku, $1000 ga yetdimi degan savolni beryapmiz. Nasib bo'lsa endi yetadi deb umid qilaman. Lekin maktabimizga oylik katta o'qituvchilarimiz ko'p. Nega deganda ularga sertifikat bor. Kategoriyalari, nimalari oliy ularni, toifalari. Shunaqa o'qituvchilarimizni oyliklari. Yo, deganim aytaylik, 3 ta birinchi toifa o'qituvchi. Rus, o'zbek va tojik tilidan birinchi toifa uchalaringizniki ham. Va 10 soatdan darsingiz bor. Oylik bir xil chiqadimi? Yo'q, milliy sertifikati borlar, toifalari oliy o'qituvchilarning maoshi menimcha ko'proq. Rus tiliga talab milliy sertifikat shartmi? Masalan, bizning o'qituvchilarimizga milliy sertifikat bor. Tojik tiliga, o'zbek tiliga shart emas. Endi yo'q, o'zbek tiliga ham bo'lyapti. Ular o'qituvchilarimiz harakat qilyaptilar. Nasib bo'lsa, lekin tojik tilida hali milliy sertifikat yo'q. Kollektiv yaxshi, bir-biri bilan inoq, chunki biz bitta shu kichkina qishloqda yashaymiz, hamma bir-birimizni taniymiz. Qolaversa, boshqa viloyatdan ham, rayondan ham o'qituvchilar kelishadi.
opa singildaqa aka ukadaqa bo'lib ketyapmiz hammamiz. Jamoamni yaxshi ko'raman. Men Boynasga aytdim. Men shu maktabni shogirdi, yaxshi insonlar qo'liga ta'lim olganman. Meni bolalarim shu maktabga tahsil olgan. Kichkina qizim meni izdoshim desam ham adashmayman. O'qituvchi u ham shu yili maktabga keldi. O'zi men bundan faxrlanaman. Nega deganda o'z maktabimga, o'zim o'qigan maktabga ishlayotganimda, ustozlarim ruhini shod etayotganimdan faxrlanaman. Meni bu eng yaxshi nima, katta baxtim desam ham adashmayman. Aytish kerakki, mustaqillikdan keyin ma'lum muddat davomida O'zbekiston va Tojikiston o'rtasidagi munosabatlarda taranglik va sovuqlik kuzatildi. Bu o'z navbatida mamlakatdagi tojik tilli aholiga bo'lgan qarashlarga ham ta'sir ko'rsatgani aytiladi. Ayrim hollarda uzoq istiqbolni o'ylab, pasportiga o'zbek deb yozdirgan tojiklar ham talaygina bo'lgan. Biroq prezident Shavkat Mirziyoyev davrida ikki mamlakat o'rtasidagi munosabatlar iliqlashdi. Chegaralardagi harakatlar yengillashdi, odamlarning o'tib qaytishi osonlashdi. 2020-yil sentyabr oyida O'zbekistonning mablag'lari hisobidan So'g'd viloyatining Spitamen tumanida 630 o'quvchiga mo'ljallangan yangi maktab foydalanishga topshirildi. Bunga javoban Tojikiston hukumatı mablag'lari hisobidan 2021-yilda Samarqandda 640 o'quvchiga mo'ljallangan maktab va Farg'ona viloyatining Rishton tumanida Shaparak nomli bolalar bog'chasi qurildi. Aytish kerakki, hozirda O'zbekistonda 1865 ta davlat umumiy o'rta ta'lim maktabi mavjud bo'lib, ularda o'qish 6 ta qardosh tilda tashkil etilgan. Tojiklarning o'z ona tilida ta'lim olish uchun O'zbekistonda 255 ta tojik umumiy o'rta ta'lim maktabi faoliyat olib bormoqda. Termiz, Farg'ona, Samarqand, Buxoro davlat universitetlari va Chirchiq davlat pedagogika institutida tojik guruhlari mavjud. Ushbu statistik ma'lumotlar ayni paytda O'zbekistonda tojik tilidagi ta'limning bugungi holati haqida ma'lum xulosalar qilishga imkon beradi.